Assalamu alaikum aziz yurtdoshlar. Reyderlar mavzusunu davom ettiramiz. Shunday qilib, reyderlar shaykasining boshlig'i Muzaffar Ergashev hozirda ustomonlik bilan Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tergovchisi Nargiz Hajabayeva va bosh prokuratura tergovchisi birinchi o'rinbosari Svetlana Ortikovadan unumli foydalanmoqda. Bundan tashqari, unga o'sha ortida turgan o'sha aytganimiz nastavnikning aloqalari ham yordam beryapti. Ochig'ini aytish kerak, agar o'sha nastavnik bo'lmaganida reyderlarning ko'pchiligi bugun allaqachon panjara ortida o'tirishgan bo'lardi. Biz o'tgangi lavhalarimizda reyderlarning onasi Odina G'ofurjonovaning tergovdagi va suddagi yolg'onlarini sanab bergandik. Keyin esa siz Muzaffarning ko'rsatmalaridagi chalkashliklarni eshitdingiz. Va bundan keyin ham biz boshqa reyderlarning yolg'on yoshiq ko'rsatmalarini fosh etishda davom etamiz. Zora o'sha eng yuqorida o'tirgan mutasaddilarga ko'z va quloq bitib qolib, bu bayonotlar va isbotlarga e'tibor berib qolasizlar. To'daboshi reyder Muzaffar Ergashevning aslida kim ekani haqida sizga yetarlicha ma'lumot berdik. 2019 yilgacha birorta ham biznes firmasi bo'lmagan bu yigit 2000 yilga kelib birdaniga 8 ta firmaning ta'sischisiga aylanib qolganini ko'rdingiz. Bu aniq fakt bo'lishiga qaramasdan birorta ham huquq tartibot organi u bilan qiziqmadi. Biznesni tashkil etishda men 2 milliard 100 million so'm naqd pul berganman dedi tergovda Muzaffar. Na prokuratura va na ichki ishlar vazirligi tergovchisi qaysi bankka berding naqd pulni, kvitansiyasi qani uni? Sen buncha naqd pulni qayerdan olding? Sen talabalik yoshingda qanday biznesing bor ediki buncha pulni yig'ishga ulgurding deb so'ramadi. Muzaffarning tergovda bergan ko'rsatmasidan Megatek avto korxonasiga ustav fondi sifatida 8 milliard 580 million so'm pullar haqiqatan ham biz tomonidan kiritilgan. Ushbu pullarning 2,5 milliard so'mi aynan Usmonjon tog'am, 2 milliard 200 million so'mi O'ktamjon tog'am, 1 milliard 700 million so'mi onam va 2 milliard 100 million so'mi shaxsan menga tegishli hisoblanadi. Ibrohimjon tog'am va marhum G'ulom tog'am tomonidan korxona ustav fondiga umuman pul mablag'lari kiritilmagan va umuman kiritilgan pul mablag'lariga ular daxllari yo'q. Eng qizig'i shundaki, Muzaffar Ergashevning 2019 yilgacha birorta biznesi bo'lmagan va buni aksini tasdiqlovchi birorta ham hujjatni topa olmaysiz. Muzaffar 2005 yilda Jizzax Politexnika institutini tugatgan. Avval Jizzaxdagi soliq idorasida, keyin esa Toshkent shahridagi tumanlarning birida oddiy soliq inspektori bo'lib ishlab kelgan. Shu bilan 2014 yilda ishdan haydalgan Muzaffarni tog'asi Ibrohimjon G'ofurjonov o'zining kompaniyasiga 2014-2015 yillar orasida ishga oladi. Aynan bir vaqtni o'zida Ibrohimjon ukasi O'ktamni ham o'z kompaniyalariga biriga ishga oladi. Keyinchalik tog'ajiyan O'ktam va Muzaffar birlashib o'z qarindoshlari Ibrohimjonga qarshi reyderlik hujumini amalga oshirishadi. O'ktam reyderlik hujumlarini akasi Usmon bilan rejalayotganida Muzaffar tog'alarining bo'lajak rejalari haqida nima deganini yana bir eshitib ko'ramiz. Men Usmonga aytdim, nima deysiz o'zingiz? Men esa ikki taraflar o'rtasiga tusha olmayman deb Usmonga ham aytdim. Men bu yerda qanaqa kuchim bo'lgan, boshida turmaganman. Ana lekin ish nima desalaring, ishni qilaman. Ishlaymiz, xudo xolisa. Dedim. Aziz tomoshabinlar, audioga diqqat qilgan bo'lsangiz, Muzaffar men boshida turmaganman demoqda. Uning mana shu jumlasi Muzaffar va onasi Odinaning, qolaversa oilasining hech bir a'zosi aynan shu biznesda bo'lmaganini bildiradi. Xuddi shunday. O'ktam ham, Usmon ham bu biznesni yaratmagan. Umuman biznesga hech biri pul tikmagan. Tergovchi opamiz Nargizaxon va tinmay sanksiyalar berayotgan bosh prokuror o'rinbosari Svetlana opamiz, qolaversa reyderlik harakatida reyderlarga ko'makdosh bo'layotgan amaldorlar sizlarga murojaat. Ergashev Muzaffar, uning tog'asi va hamkori G'ofurjonov O'ktamdan hamda prezidentga yolg'on takam ko'z yoshlar to'kib voydod biznesimni ukam olib qo'ydi deb yordam so'rayotgan reyderlarning onasi G'ofurjonov va Odinadan bitta savolga javob so'rab ko'ring. Mana o'sha savol. Odina xola, O'ktam va Muzaffar, sizlar Megatek Auto MCJ'ni 8 milliard so'mdan ortiq pul tikib
tüzgen ekansız, bu pullarını kayerden topkansız. Bu saval aynısı Muzaffar'ını bezada kılış gerek. Çünkü o tergoda men bizneske 2 milyard 100 milyon som pul tikken bandıgen. Uşa payette kurs bulan bunca pul 3 milyon Amerika dolarına teyin bulgen eken. Bir artı adam bundan ey canuvar, talabalık yaşayınca bunca pulda kayerden ögensan diye sorak görün ki. Mana şu yerda Reder Muzaffar yotib olib tuflisini yalaydigan nastavnik deganlarga bir og'iz so'z aytib ketaman. Hurmatli nastavnik, menga siz ismi sharifingiz ma'lum, qayerda ishlaysiz, qaysi oilaga taalluqlisiz, hammasini bilaman. Faqat hozir sizning nomingizni aytmasdan nastavnik deb murojaat qilib turaman. Demak, sizga shunday demoqchiman. Bo'lib o'tayotgan ishlar sababli ko'plab insonlar qamoqda yotibdi. Ularning oilalari, farzandlari qiynalishmoqda. Ularning oxizori bir kun yaratganga yetib boradi. Va o'shanda Muzaffar va uning oilasi bilan birgalikda siz ham jazoga tortilasiz. Siz shundan qo'rqmaysizmi? Ergasha Muzaffar va onasi Vafurjonova odina yolg'on gapirib, birovlarning biznesini sizning yordamingiz bilan tortib olib, hamda katta ehtimol bilan sizga ham bu biznes bizning oila biznesimiz, bizlar bunga pul to'laganmiz deb sizni ham aldayotganini bilasizmi ular? Sizning oldingizda bugun sizni soyangizga sola berib yurgan Muzaffar shunchaki bir bandit va reyder. Nahotki o'zingizni va oilangizni nufuzini ana shunday kimsalar nafsi uchun qurbon qilishdan qo'rqmaysiz. Muzaffar va uning onasi sizning nomingizni sotib, siz bilan birga tushgan rasmlarni ko'rsatib, kimlarnidir qo'rqitib, bizneslarni tortib olishayotganini bilasizmi? Xofirjonova Odinaning nafaqat sizni balki oilangiz nomidan ham juda unumli foydalanayotganini isbotlovchi audio hujjatlar bor qo'limda. Bundan ham xabaringiz yo'qmi? O'z yaqiniga, jigariga xiyonat qilgan odam bir kun kelib menga vafo qiladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Muzaffar va uning atrofidagi sheriklari birinchi imkoniyat tug'ilgandayoq sizni ham sotib ketadi. Va ular bu ishni allaqachon boshlab ham yuborishgan. Muzaffarning oilasiga yaqin bo'lgan bir kishining bizga xabar berishicha, ona bola reyderlar vaqti kelganda jazodan qutulish uchun sizning ustingizdan allaqachon kompromatlar yig'ishni boshlab yuborishgan. Xoh ishoning, xoh ishonmang. Bunisi endi sizning ishingiz. Siz bir katta oilaning vakilisiz. Ehtimolki bu oila millat tarixida buyuklar qatorida ham qolar balki. Biroq kimlargadir sizning nomingizdan foydalanib reyderlik qilib yursa va juda ko'pchilikka bu ishni menga paloncha aytgan deb sizni nomingiz bilan jinoyat qilsa bilingki, O'zbekiston tarixiga siz va sizning oilangiz reyderlar qatorida kiradi. Sizda janob nastavnik hali ham vaqt bor. Mayda shuda reyderlar sizning oilangizning nomini bulg'ashiga, o'zlarining noqonuniy g'araz ishlariga sherik qilishiga yo'l qo'ymang. Bu sizning qo'lingizdan keladi. Mening vazifam bo'layotgan ishlardan hammani shu jumladan sizni ham xabardor qilish. Hurmatli tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, men reyderlarning nastavnigiga ham murojaat qildim. Reyderlar chizib bergan chiziq bo'ylab harakat qilayotgan huquq tartibot organlaridagi ba'zi mulozimlarga ham aytar so'zim shu. Sizlar ham shu xalq ichidan chiqqansiz, xalq bilan birga yashaysiz va tabiiyki shu xalqning vakilisiz. Reyderlarga stop belgisini ko'rsatinglar. Tergov ishlari esa manbalarimizning aytishlaricha to'xtagani yo'q. Mashhur tergovchimiz Nargiza Hajabayevaning qo'li-qo'liga tegmayapti deyishmoqda. Muzaffar Ergashev va uning onasi Odina G'ofurjonovalarning yolg'on ko'rsatmalariga ishonib, Nargizaxon tergovchi o'tgan safar 240 tomlik jinoyat ishini qarsillatib yozib tashlagandi. Xabaringiz bor, sudda Nargiza Hajabayeva yozgan 240 tomlik fantastik asarning birorta varog'i ham tasdig'ini topmagan. Shunga qaramasdan tergovchi opamiz yana 120 tomlik jinoiy romanni tayyorlab qo'ygani haqida xabarlar olyapmiz. Agar shu opamiz tergovchilik kasbini tanlamaganda aniq katta yozuvchi bo'lgan bo'lardi deb o'ylab qolaman ba'zan. Muzaffarga qaytamiz. Muzaffar Ergashev sudda ham tergovda ham bir necha firmaning nomlarini aytib, ularga mening da'voyim bor dedi. Muzaffarning tergovda bergan ko'rsatmasidan
Şu vaqt orasida, ya'ni 2019-yil sentyabr-oktyabr oylarida partnyor sherigimiz bo'lgan Dmitriy Savelyev va Anvar Ro'zmazodaga tegishli bo'lgan korxonalarni ham o'zlariga o'tkazib olishganidan xabar topdim. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda Reder Muzaffarning "Men Savelyev Dmitriy haqida tergovda ko'rsatma bermaganman" deganini eshittirgandik. Ichki ishlar vazirligidagi so'rog'ida esa u Anvar Ro'zmazoda va Dmitriy Savelyevni hamkorim deb atadi. Sudda esa u shu o'zini shu ko'rsatmasini tan olmaydi. Ro'zmazoda va Dmitriy Savelyev Sherzod Abdullayevlar Muzaffarni ko'rsatmasi asosida ichki ishlar vazirligiga ariza yozishgan. Bular hammasi Reyderlar guruhining a'zolari hisoblanadi. Aziz tomoshabinlar, eshitgan bo'lsangiz, sudda Muzaffar Ro'zmazodani va Savelyevni korxonalarini tergovda podrobno bilganman, ungacha eshitmaganman demoqda. Muzaffarning bu yolg'oniga nima deysiz? Sudda Savelyev Ro'zmazodalar haqida tergovda ko'rsatma bermaganman deyishi yolg'ondan iborat. Anvar Ro'zmazoda Muzaffar Ergashevga chambarchas bog'langan shaxs. U o'zining barcha ko'rsatmalarini Muzaffar tuzib bergan ssenariy bo'yicha va berib kelmoqda. Evaziga u Muzaffardan yaxshigina pul va firmaning 20%lik ulushini olmoqda. Muzaffar Ergashevning sxemasi oddiy va effektiv, ya'ni u bir vaqtlar o'z firmasini Ibrohimjon va uning sheriklariga sotib yuborgan eski ta'sischilarni izlab topyapti va ularning ko'ngliga yo'l topib, firmani mendan majbur tortib olishdi. Men sotmas edim, qabilida arizalarni yozdirib, huquq tartibot organlariga beryapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi ataylab qilingandek, barcha ta'sischilarning xotinlari shunday ariza yozyapti va aynan 6 oy o'tgandan keyin ariza yozilmoqda. Ro'zmazoda, Sherzod Abdullayev, Savelyev kabilarning shunday arizalari tergovda darro qabul qilinyapti va jazo mashinasi ishga tushib, o'nlab odamlar qamoqqa olinyapti. O'tgan yilning 5-oktyabrda ularning katta qismi xayriyatki sud tomonidan butunlay oqlandi. Sud reyderlar aytgan ertaklarga ishonmadi. Masalan, Rossiyadagi yirik firmaning O'zbekistondagi yagona dileri bo'lgan Ikromjon Sidiqovning ustidan tergovga ariza yozgan Dmitriy Savelyev bugun o'zi qamoqda o'tiribdi. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda Muzaffar Ergashevning Dmitriyga qarata "Qamalmaysan, qo'rqma, ombordagi o'g'irlikni baribir isbotlay olishmaydi" degan ovozini sizga eshittirgandik. Dmitriy Savelyev haqida sizga avval ham aytganidek, hozir yana qisqacha eslatib o'taman. Savelyev o'zini Grand Ravon Oil firmasini Ibrohimjon G'ofurjonovning akasini xotini Savdo Hakimovnaga sotadi. Firma uchun yaxshigina pul to'lagan Savdo Hakimovna firmani o'ziga rasmiylashtirib, Dmitriyni firmada o'z ishida qoldiradi. Firmaga ko'z tikib turgan Muzaffar Ergashev va uning tog'asi O'ktam kennayalari savdoxonni oldiga kelib, firmani o'zlariga berishni so'rashadi. Ayol ularni quvib soladi. Shundan keyin O'ktam va Muzaffar Dmitriyni yuragiga yo'l topishib, uni o'zlarining foydasiga ishlatishadi. Firma omborlaridagi mahsulotlarini o'tgan sanalar yozilgan hisob cheklari bilan tashib ketishadi. Keyinchalik Grand Ravon Oil'ni revizya qilishganda kamomat ma'lum bo'ladi va Dmitriy qamoqqa olinadi. Dmitriy bizni tergovda sotib qo'yadi deb oyog'i kuygan tovuqdek tipirchilayotgan reyderlar O'ktam va Muzaffar Dmitriyni ayolini ishga solishib, Ikromjon Sidiqov va Ibrohimjon G'ofurjonovlar erimni aldab firmani olib qo'yishgan deb ariza yozib beradi. Soxta ariza yordamida tergov Grand Ravon Oil'ning omborlariga taqiq qo'yib pechatlab tashlaydi. Xuddi shu usuldagi arizani Anvar Ro'zmatov ham yozgan. U ham firmasini Abdug'afforov Abdumannonga kattagina pulga sotgan edi. Oradan biroz vaqt o'tgach, uning o'sha Anvarning xotini "Erimga senga Lukoilni dilerligini olib beraman" deb firmani aldab tortib oldilar deb ariza yozadi. Ssenariy bir xil. Shu arizani kutib turgan tergovchi Nargiza xonim darhol jinoiy ish ochib, firma omborlarini pechatlab tashlaydi. Bir nechta odamlarni qamoqqa oladi. Muzaffar Ergashev ichki ishlar vazirligi tergovchisiga ko'rsatmalar berar ekan, Factor Auto Oil firmasida ham bizning oilaga tegishli deydi.
Muzaffar Ergashevning tergovda bergan ko'rsatmasidan, hattoki Dmitriy Savelyev Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan qamoqqa olinganidan keyin o'zimni yordamim asosida tanishim Turapov Kamoliddin nomiga ochilgan Factor Auto Oil korxonasini ham o'zlariga 2019-yil noyabr oyida o'zlashtirib olgan ekanlar. Ushbu korxonani bizlar oilaviy mablag'larimiz hisobidan tanishim Turapov Kamoliddinning nomiga korxona ustav fondini 100 million so'm qilib tashkil etdik va Turapovga 100 million so'm pullarni men berdim va u o'z nomidan naqd ko'rinishda bankka kiritdi va o'zi direktor vazifasini bajardi. Kamoliddin Turapov bilan o'zaro kelishuv qilib, unga tadbirkorlik qilish uchun puldan yordam berib turishim, tushgan daromadni korxona rivojiga sarflashini, korxona faoliyatini o'zgartirish va ta'sis jamg'armasini oshirish masalasida mening roziligim talab qilinishi haqida ma'lum qildim. Hurmatli tomoshabinlar, tasavvur qiling, sizning yoningizga kimdir kelyapti-da, mana senga 100 million so'm pul, o'zining nomingdan bankka kirit va firma och, ishlov, daromadni faqat korxona rivojiga sarfla, deyapti. Va hatto o'zi ta'sischi ham bo'lmayapti. Bu yerdagi kim ishonadi? İşaradiganlar bor ekan, masalan, tergovchi podpolkovnik Nargiza Hajabayeva. U Muzaffarning bu gapiga bemalol ishongan. Muzaffarni birovga 100 million so'm berib firma ochtirishini motivlari bilan qiziqmagan. Davom etamiz. Muzaffarning tergovdagi ko'rsatmasidan Kamoliddin Turapov bizga tegishli bo'lgan Eurostar korxonasini ham ta'sischisi va direktori bo'lgan. Kamoliddin Turapov bilan o'zaro ishonch asosida ish olib borgan. Mazkur korxona Boston Plus korxonasi manzilida tashkil topgan. Eshitganingizdek, Muzaffar Eurostar firmasini ham bizga tegishli bo'lgan, deyapti va Turapov bu firmaning ham ta'sischisi ham direktori bo'lgan demoqda. Izohlab beramiz. Turapov hech qachon Eurostar Motors ta'sischisi bo'lmagan, faqatgina direktor lavozimida faoliyat olib borgan. Reyder Muzaffar aytgandek, Eurostarga ta'sischi va direktor bo'lgan emas. Davom etamiz. Muzaffarning tergovda bergan ko'rsatmalaridan. Aslida Boston Plus korxonasi joylashgan Sergeli tumani Sog'diyona ko'chasi 20-uy manzilida joylashgan bino inshootlar bizning oilamizga tegishli. Faqatgina biz kelinimiz bo'lgan G'ofurjonov G'ulom tog'amning turmush o'rtog'i G'ofurjonov va savdoning kichik qizi G'ofurjonov va Kamilaning nomiga ro'yxatdan o'tkazib qo'yganimiz uchun qaytarib olish imkoniyati bo'lmadi. Gapimning tasdiqi sifatida mazkur korxona ham Megatek avto korxonasini egallab olgan tog'am Ibrohimjon tomonidan yollangan go'yoki qarindoshlar tomonidan asos solingan xorijiy kompaniyalar va chet el fuqarolariga o'tkazilgan. Biroq ular tomonidan ushbu korxonani rivojlantirish uchun hech qanday pul yoki investitsiya kiritilmagan. Bu haqiqat. Muzaffarning podpolkovnik Nargiza xonimga aytgan ertaklardan birini eshitdingiz. Unda Muzaffar Sergeli rayonida joylashgan Boston Plus MCJ ham aslida bizga tegishli dedi. Mana shu yerda beixtiyor o'g'ri bo'l, insof bilan bo'l degan maqolni eslab qolasiz. Mendagi hujjatlardan shu narsa ma'lumki, Boston Plus MCJ'ga Muzaffar Ergashev yoki uni birorta oila a'zosi ta'sischi ham emas, pul ham to'lagan emas. Ularni pul to'laganligi haqida birorta ham hujjat yo'q. Bo'lmagan. Muzaffar Boston Plus ham Megatek ham chet el fuqarolariga o'tib ketgan, biroq ular tomonidan pul yoki investitsiya kiritilmagan deb yozib beradi. Muzaffarning savodsizligini uni shu gaplardan ham bilsa bo'ladi. U faqat pul yoki tovar moddiy boyliklarigina investitsiya deb o'ylasa kerak. Chet ellik O'zbekistondan nimaiki sotib olib pul qoldirsa, shuning o'zi o'sha chet ellikning O'zbekistonga kiritgan investitsiyasi hisoblanishini Muzaffar deganlari qayerdan bilsin. Mana shu tablitsada ko'rishingiz mumkin Boston Oil firmasidagi ta'sischilar korxona ochilgandan beri necha marta almashgan. Tablitsada asosan Ibrohimjon G'ofurjonov ta'sischi va korxona tashkilotchisi bo'lganini ko'rasiz xolos. Yaxshiyamki, Muzaffarning to'dasidan birortasi yoki oila a'zolaridan birortasi ta'sischi bo'lib qolmagan. Agar shunday bo'lganida, buni ham biz ochganmiz, bizning firma deb dunyoni yiqitishgan bo'lardi. Boston Plus MCJ haqida bergan ko'rsatmasida korxonaning direktori jiyanim Nodirjon G'ofurjonovni ishdan haydashdi deydi. Nodir G'ofurjonov Ibrohimjon G'ofurjonovning akasi
Mannonning o'g'li bo'ladi. Nodirjon ham Ibrohimjonning xizmatidan, himmatidan, saxiyligidan maksimal darajada foydalangan. Ibrohimjon uning to'ylarigacha o'tkazib bergan. U keyinchalik dadasi Mannonga o'xshab, vijdon va iymonni pulga sotgani uchun korxona yig'ilishi bayonnomasi bilan direktorlikdan olinadi. Rasmda siz Nodir G'ofurjonov va uning dadasi Mannob G'ofurjonovni reyderlar bilan bir dasturxon atrofida ko'rib turibsiz. Yuqorida biz Kamoliddin Turovni ishga kelgani va direktor etib qachon saylanganini chistosigacha faktlar bilan ko'rsatdik. Kamoliddin ish boshlaganida reyderimiz Muzaffar Ibrohimjon korxonasi va hamkor korxonalarda hali ishlash uchun kelmagan. 2012-yil Muzaffar hali soliqda ishlab yurgan bo'lgan. Davom etamiz. Muzaffarning tergovdagi ko'rsatmalaridan Kamoliddin Turopov 2020-yil may oyida menga Ikromjon Sidiqov tomonidan korxonani rivojlantirish uchun deb aldab, korxonani o'z nomiga o'tkazib olganligini va ushbu holat bo'yicha turmush o'rtog'i da'vo arizasi bilan fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlar aro sudiga murojaat qilish uchun advokat topib berishimni aytdi. Uning da'vo arizasi qanoatlantirilib, Kamoliddin Turopov va Ikromjon Sidiqov o'rtasida ulushni oldi-sotdi shartnomasi haqiqiy emas deb topildi va mol-mulklarga band solinganligini bildim. Kamoliddin Turopov bilan o'zaro suhbatimiz davomida u haqiqatan ham sud jarayonlarini gapirib, menga korxonani o'z nomiga qaytarib olganligini bildirdi hamda ushbu holat bo'yicha Toshkent shahar prokuraturasiga chaqirtirilganligini, u yerda ham Ikrom Sidiqov tomonidan korxona aldov yo'li bilan egallanganligini va nizom jamg'armasidagi men tomonidan unga berilgan 100 million so'm miqdordagi pullarni hanuzgacha olmaganligi haqida ko'rsatuv berganligini aytdi. Oradan qancha vaqt o'tganligini bilmayman-ku, Kamoliddin Turopov bilan ishi bo'yicha gaplashganimda u menga Ikrom Sidiqov sudning qaroriga nisbatan shikoyat yozganligini, sudni qarorini o'zgartirishsiz qoldirish maqsadida tanishlari bilan gaplashib, kuchli advokat olish kerakligini aytishdi. Shu vaqtda uning sog'lig'i yomonlashganligini, og'ir ko'rinishdagi jigar xastaligi bilan kasallanganligi, kasallik xuruji boshlanganligini, sudlarga bora olmaslik uchun boshqa advokat olganligini, u advokatni o'z sudga borishini aytgan ekan. Keyin surishtirsa, advokat uni o'zini va turmush o'rtog'ini aldab, notariusga ishonchnoma olish uchun deb ulushdan voz kechish haqida hujjatlarni aldab imzolatib olganligini, sudga borib da'vo arizasidan voz kechib, sud qarorini bekor qoldirganligini menga aytdi. Izohlaymiz. Muzaffar tergovdagi ko'rsatmasida Kamoliddin Turopov menga 2020-yil may oyida Ikromjon Sidiqov aldab korxonamni olib qo'ydi deb advokat topib berishimni so'radi deganini eshitdingiz. Yodingizda bo'lsa, Kamoliddin sudda ham, tergovda ham buni aksini aytgan. Hech qachon Muzaffarni oldiga bormagan, aksincha Muzaffar va O'ktam Kamoliddinni aldab advokatga doverenniy yozdirib qo'l qo'ydirib olgan. Haqiqatan ham o'sha payt Kamoliddin og'ir xastalik bilan kurashib kelayotgan bo'lgan. Reyderlar shu vaziyatdan foydalanib, Kamoliddinga siz doverenniyga qo'l qo'yavering, biz Ikromjonni g'ashiga tegish uchun qilyapmiz xolos bu ishni deyishadi va imzolangan doverenniyga advokat yollashib, uning nomidan soxta ariza yozib berishadi. Tog'a jiyan reyderlarning mana bu audiosini yana bir eshittiramiz. Ular Factor Auto Oil'ni olish uchun maslahatlashyapti. Ertaga faktorni olib qo'ysak, u xatar hammasini ne dispetchingda buni ko'rsatgan bo'ladi. Bu tomonlar ham bor, shuning uchun to'xtatdik. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib, eshitib kelmoqdasiz barcha haqiqatlarni. Bu yerda kim yolg'on gapiryapti, sizlarga kundek ayon menimcha. Muzaffarning tergovda bergan ko'rsatmalaridan. Keyin men undan korxonani qanday olaman, menga qanday qaytib berasan deb so'rasam, u menga korxonani qaytarishini va'da qildi. Kamoliddin Turopovdan ushbu holat bo'yicha aloqaga chiqqanimda u qo'ng'iroqlarimga javob bermadi va shu kunga qadar uni topa olmayapman.
Keyin advokat yollab Kamoliddin Turopovning da'vo rejasi bo'yicha fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlar aloq sudiga kiritgan fuqarolik ishini o'rganish davomida Kamoliddin Turopov va uning turmush o'rtog'i nomidan Barchinoy ismli advokat haqiqatan ham ularni aldaganligi holda ishonchnoma olganligini va sudda Turopov va uning turmush o'rtog'i nomidan qatnashib, sud arizasi bo'yicha iqtisodiy sudda ko'rilgan ish hujjatlaridan nusxa olib, tergov organiga taqdim qilganman. Uning bu ko'rsatmasi ham yolg'onlarga to'la. Eshitganingizdek, Muzaffar Kamoliddindan "Sen firmani menga qanday qaytarasan?" deb so'raganmish. Kamoliddin esa unga korxonani qaytarib berishni va'da qilib, shu bo'yi unga ko'rinmay ketgan va telefonlarga javob bermaganmish. Endi esa sud majlisida Muzaffarning Kamoliddin bo'yicha nimalar deganini bir eshitib ko'ring. Bu faktor bo'yicha birinchi faktor sanildi. Faktor nechinchi? Tashkil qilinmaysizmi? Ne yedi o?
sen açtın mı dedi. Oğlan açmayın. Şaharda yana Qurbonov Firuza advokat İmom Barçı Siddiq Mikromjon notariusga borib uni qanday qilib ko'ndirgan, nima bergan, balkim o'ziga pul berganmi, uni advokatlarni hammasini bekor qilib bank tomonidan voz kechaman dedi. Kısaca oldurganda operasyon sudiga o'z ishtirok etmasdan uni nomidan imom va barcha bilan qurbon va feruz advokatdan ishtirok etdi. Shundan keyin prof yo'q. Keyin qaldagi bir ularni ko'rib qoldik, Siddiq Mikromjonovni oldida ofisida videolarda stopamlar telefonlari o'chirilgan boshqasi yo'q. Mana Muzaffarning Factor Auto Oil firmasi haqidagi gaplarni eshitdingiz. U mana shu firmaga ham egalik da'vosini qilmoqda. Bizgacha yetib kelgan hujjatlar esa buning aksini aytib turibdi. Turopov Kamoliddin hech qachon Muzaffarning oldiga borib, mening firmamni Ikrom aka olib qo'ydi deb aytmagan. Muzaffar Kamoliddinga firma ochib olgin deb 100 million so'm bermagan. Bu aniq yolg'on gap. Buncha pulni bergan odam bergan pulni hech bo'lmasa hujjatlashtirib qo'yadi. Kamoliddin sudda ham uni hech kim, na Ikromjon va na advokatlar Feruza yoki Barchinoy ishonch xati yozib berishga majburlamagan. Ishonch xatini uning o'zi yozib sudga berib qo'yishni Barchinoydan iltimos qilganini aytgan. Siddiqov Ikromjon Kamoliddinning oldiga kelib Ibrohimjon aytdi, menga firmani o'tkazib berasan deb aytmagan. Siddiqov Ikromjon ham Ibrohimjon G'ofurjonovga ham hech qachon Kamoliddinga pul taklif qilmagan. Pulni aynan O'ktam va Muzaffar Kamoliddinga taklif qilishgan. Ular Kamoliddinga naqd puldan tashqari firma ulushidan 10-20% taklif qilishgan. Buning dalillari bor. Hurmatli tomoshabinlar, reyderlarning firma egalariga ulushlar taklif qilishi sizga biror narsani eslatyaptimi? Ha. Xuddi shunday. Ichki ishlarga ariza yozib berganlarning barchasi reyderlarning 15, 20 va undan ortiq foizli ulush va'dasiga laqqa tushganlardir. Ular Muzaffar va Uktamning va'dalariga ishonib, begunoh insonlarni qamoqda aziyat chekishlariga sababchi bo'lishdi. Bu narsa endi ularning vijdoniga havola. Shunday qilib, aziz tomoshabinlar, Muzaffar Ergashevning tergov davrida va sudlarda bergan ko'rsatmalaridagi yolg'onlarni eshitdingiz. Mr. Muzaffar bunda yolg'onlarni juda ko'p ishlatgan. Odamlarning hayotlarini chalkashtirib yuborgan bu yolg'onlarga tergovchi Nargiza Hajibayevadan boshqa hech kim ishonmagan. Nargiza xonim Muzaffarning ko'rsatmalaridagi birorta ham faktni tekshirmagan. Muzaffar Ergashev aytdimi, demak bu haqiqat degan va deloga tika bergan. Ish bo'yicha gumondor yoki guvohlarning birortasi bilan tergovchi apa bunchalik yaqin hamkorlik qilmagan.
Hayriyatki sud tergovchi Hajabayevaning birorta hujjatini inobatga olmadi. Chunki Hajabayeva yig'ib terib yumaloq yostiq qilingan delolarning barchasi bosim, zo'rlik va qo'rqitib olingan ko'rsatmalar edi. Vaqtlar keladi, tergovchi Nargiza Hajabayeva tergovdagi xatti-harakatlar uchun javob beradi.